I kalla. Voy, meni kallam tegmaydimi? Buni shu yerda adasi. Joni sog' bo'lsin, mana shu yerda 15 ta, 20 ta bolalar bormiz, hammaga заявка ni beradi ekan. Bo'lmasam o'zi ham mazza qilib bo'lsa bo'lardi, mana shu bolalar foydalansin deydi, gap yo'q ekan. Ey bobo! Ey, qanisan? Keyfka? Ko'rding-a? Ber, mana shu mashina bilan ishi bitar ekan, Oybek hojiga aytgan 25 ming ko'zingni oldida. Ber, o'g'il bola foydalansin. Bering. To'g'risida hamma narsada inson sendan olgan odam baraka topsinmi uka, xursandmisan? Ya aka, sherisiz. Pastda insof bilan o'g'il bolachaga bor gapni gapiring aka. Qo'shing aka. Yo meni 10 so'm pul qo'shali, man mana shu akani iltimosini qildim. Mayda deyodi, pamada yo'q deyodi. Savdo qilib qo'ydim hoji aka dedim. Agar uka beraman sen ber, bo'lmasam uka men ham jonimni Jabborga berishdan charchadim. Iltimos qildim o'g'il bolachaga uka, olib qo'ydim dedim. 24 ming, 25 mingga oldim uka. Bersang ana shu bolaga kirgizib beraman, Oybek hojiga kirasan pulini. Barak. Bering, bering endi. O'yindagi. O'ylanmang endi, Men bering. sizga aytyapman, men sizga aka, sizni hurmatingizdan o'g'il bolacha gap aka, men charchadim. Xohlasalar ham tushuninglar, xohlasalar ham tushunmanglar. Xursandmisan, родной? Xursandmisan? Tara seni aytganing bo'ladi uka, bizda bunaqa bo'lmaydi. Bak. Rahmat senga ham bobo.